O'zbekiston qonunchiligida 1-sentyabrdan bir qator o'zgarish va yangiliklar kuchga kiradi. Xususan, pensiya va nafaqalar miqdori 15% ga oshiriladi. Bunda pensiyani hisoblashning bazaviy miqdori oyiga 428 ming so'm. Yoshga doir pensiyaning eng kam miqdori oyiga 834 ming so'm. Nogironlik pensiyasining eng kam miqdori oyiga 920 ming so'm etib belgilanadi. Yana bir o'zgarish bu jismoniy va yuridik shaxslar tomonidan yo'llar, trotuarlar va boshqa yo'l infratuzilmasi obyektlarida qurilish ishlarini olib borishdir. Istalgan shaxs yo'l obyektini har qanday ko'rinishda ta'mirlash, buzish, qazish, o'zgartirish, rekonstruksiya qilishi mumkin. Bu uchun faqatgina tegishli ruxsatnoma olishlari kerak bo'ladi. Xorijiy til bo'yicha imtihon xarajatlari qoplanishi ham 1-sentyabrning asosiy o'zgarishlaridan. 2027 yil 1-yanvarga qadar yoshlarning nemis, fransuz, koreys, xitoy va yapon tillari bo'yicha xalqaro tizimlarda imtihon topshirish xarajatlari qoplab beriladi. Buning uchun ular tomonidan to'planishi lozim bo'lgan ballning minimal ko'rsatkichi bir pog'ona pasaytiriladi hamda mazkur xarajatlar agentlikka ajratilgan mablag'lar doirasida qoplanadi. Shuningdek, kuzning ilk kunidan tamaki mahsulotlari tranziti, bitiruvchi sinf o'quvchilari uchun yangi darslar joriy etilishi, menejerlik sertifikatiga ega o'qituvchilarga qo'shimcha ustamalar to'lanishi bo'yicha bir qator o'zgarishlar bo'ladi.